Assalomu alaykum, hurmatli Alfraganus kanalining kuzatuvchilari, sizlar bilan Mirzoq Uralov. Bugungi darsimizda matnli masalalar qismidagi sonlarga oid masalalarni qarab o'tamiz. Demak, birinchisi, har qanday uchtasi bir to'g'ri chiziqda yotmaydigan 6 ta nuqta berilgan. Shu 6 ta nuqta orqali nechta turli to'g'ri chiziq o'tkazish mumkin? Endi formulamiz bor. Kitobni o'zida ham formula keltirilgan. Hozirgi holatimizda mana shu formula. Demak, n 6 ga teng bunga berilgan ushbu testimizning natijasiga ko'ra, demak 6 6 minus 1 taqsim 2. 6 dan 1 ni ayiramiz, 5 6 ko'paytiramiz. 30 32 bo'lib 15. Ya'ni 6 ta nuqtani o'zaro tutashtirib, 1 2 3 4 5 6 30 ta to'g'ri chiziq hosil qilish mumkin ekan. Ya'ni 1'te, 2'te, 3'te, 4'te, 5'te, 6'te, 7'te, 8'te, 9'te, 10'te, 11'te, 12'te, 13'te, 14'te ve 15'incisi bana 15'te. 15'te doğru çözü kutu kaç mümkün? 15 çıktı. Hop, kengisi. Kengisi de yine 7'te iken. Demek 7'te, 7 minus 1. Taqsim 2. Buni ham chizmasini yuqoridagi misolni namunadan ko'rgan holda hisoblashingiz mumkin bo'ladi. 21 ga teng bo'lar ekan buniki. Demak, 3-chi testimizni qaraymiz. 1-chi kuni ish normasining 1/4 qismi bajarildi. 1-chi kuni 1/4 qismi. 2-chi kuni 1-chi kunda bajarilgan ishning, hop, 1-chi kundagi bajarilgan ish bajarildi. Ning 1/4 1/8 qismicha ko'p ish bajarildi. Ya'ni 1/4 ni 1/8 qismicha ko'p ish bajarildi deyapti. Shu 2 kunda, demak, mana 1-chi kun edi, bu 2-chi kun. Shu 2 kunda ish qancha qismi bajarildi? Qancha, demak, ishning qancha qismi bajarilganini topishimiz kerak ekan. O'zaro qo'shamiz. Umum vaqtni ko'rib tursiz, 32 bo'ladi. 32 ni bunga 8 tadan, bunga ham 8 tadan, bunga 1 tadan. 8 8 1. Ya'ni 17 taqsim 32 qismi bajarildi. 32 taqsim 17 qismi bajarilgan ekan. Xo'sh, 4-chi savol. 2 soat 30 minut 3 sekund necha sekund bo'ladi? 2 soat deganimiz bu 120 minut bo'ladi plus 30 minut. 150 minut bo'ladi. 2.5 soat. 2 soat 30 minut degan 150 minut. Demak, har minutda 60 sekund bo'ladigan bo'lsa 150 ni 60 ga ko'paytiramiz. 9000 bo'lar ekan. 9000 ni endi 3 ga qo'shamiz. 9300 sekund bo'ladi ekan. 5-chi savolimiz yana yuqoridagi 9 minus 1 taqsim 2 formulaga tushadi. Buni ham yuqorida keltirilgan namunadagi kabi ishlab ko'rishingiz mumkin bo'ladi. 36 ga teng ekan. Xo'sh, keyingi savol, 6-chi savol. Istalgan 3tasi bir to'g'ri chizda yotmaydigan 4 ta nuqtani 4, 4 minus 1 taqsim 2. Juft juft ravishda tutashtirish natijasi nechta kesma hosil bo'ladi? Yuqoridagi savol bilan aynan o'xshash, aynan bir xil. Demak, bu yerda 6 bo'ladi javobi. 7-chi savol, to'g'ri chiziqda 7 ta nuqta olindi. 3 ta uchlari berilgan nuqtalardan iborat bo'lgan nechta turli kesma hosil qilish mumkin? Demak, bu ham o'sha formula bo'yicha hal qilinadi. Bu ham 21 ga teng bo'lar ekan, do'stlar. 7 ga teng bo'lgan uchun endi o'rniga 7 qo'yyapmiz. Hop, keyingi savol, 8-chi savolga qaraymiz. 1-chi kuni ish normasining 1/2 qismi bajarildi. 2-chi kuni bajarilgan, 2-chi kuni 1-chi kunda bajarilgan ishning 1/2 bajarilgan, yana 1/2 ni 1/4 qismicha ko'p ish bajarilgan. Mana 1-chi kun, bu 2-chi kun. Qo'shamiz buni, demak umum vaqt 8 bo'ladi. Bunga 4 tadan, bunga ham 4 tadan, bunga 1 tadan. 4 4 plus 1 9 taqsim 8 bo'lar ekan. Javobimiz A. Keyingi savolimiz 9-chi savol. 1-chi kuni ish normasining 1/3 qismi. 2-chi kuni 1-chi kunda bajarilgan ishning 1/6 qismi ko'p bajarildi deyapti. 1/3 bajarildi, 1-chi kunda bajarilgan ishning yana 1/6 qismi qo'shimcha bajarilibdi. Demak, umum vaqt 18, 18 3 ga bo'lsak 6, 6 va 1. Hisoblasak 13 taqsim 18. Sa javobga mos kelyapti. Keyingi savol. 3 metr kvadrat, 1 desimetr kvadrat, 5 santimetr kvadrat. Demak, 1 desimetr kvadrat, do'stlar, bu
100 santimetre kvadratga teng bo'ladi. 1 metr kvadrat esa bu 10.000 santimetre kvadrat bo'ladi, chunki metr bilasiz 1 metr bu 1 metr bu 100 santimetrega teng. 1 metr kvadrat esa 100 kvadrat bo'ladi. 100 kvadrat esa 10.000 santimetre kvadrat. Demak 3 santimetre kvadrat degani 3 metr kvadrat degani 30.000 bo'ladi. 30.000. 1 desimetre kvadrat degani bu 100 bo'ladi. Va 5 ni qo'shib qo'yamiz. Demak 3 0 1 05. Javobga mos keladi. Endi keyingi savol, 11-chi savolga qaraymiz. 11-chi savol. Bolalar archa bayramida bir xil sovg'a olishdi. Hamma sovg'alar jami 123 ta olma va 82 ta nok bo'lgan. Archa bayramida nechta bola qatnashgan va har biri nechtadan olma va nok olgan? Demak, bolalarga teng berilgan bo'lsa, bu shunaqa sonki 123 ga ham 82 ga ham qoldiqsiz bo'linadi. Boshqacha qilib aytsak, 123 bilan 82 ni ekokini topishimiz kerak bo'lar ekan. 123 bilan 82 ni ekoki bu 41 bo'ladi. Buni 41 ga bo'lsak 3 tadan chiqadi. Buni 41 ga bo'lsak 2 tadan chiqadi. Ya'ni 41 3 2. A javobga mos kelar ekan. Keyingi savolimiz 12-chi savol chumoli haqida ekan. Chumoli 5 minutda 15.6'dan 5 metr yuradi. 1 minutda qancha metr yuradi? Deb savol so'ragan. Proporsiya bilan hal qilamiz. 5x barobar 1 ko'paytirilgan 15.5 taqsim 6. Endi 5 larga qisqartirib borsak, 5 ga qisqartirsak 3 qoladi, 5 ga qisqartirsak 1. Ya'ni x teng bo'ladi 3.6'dan 1. Keyingi savolimiz 13-chi savol. Avtomashina bakiga 60 demak litr benzin quyildi. Toshkent dengiziga borish uchun bakdagi benzinni 2/5 qismi ishlatildi. Umuman bu qisqartiramiz. Qism degan so'z qatnashgan uchun ko'paytiriladi. Xo'p, 12, ya'ni 24 litr ishlatilibdi. Chirchiqqa borish uchun esa 1/12 qismi. 1/12 qismi. Buni qisqartirsak 5, ya'ni 5 litr ketar ekan. Endi savol shunday, bakda necha litr benzin qoldi? Xo'p, jami o'zi qancha bordi? 60 bor edi. 60 da 24 ketdi va 5 ketdi. Jami 29 litr ketdi. Demak, 31 litr qolish kerak bo'ladi bakda. 31 litr. Keyingi savolimizga o'tamiz. Keyingi savolimiz bu 14-chi savol bo'lyapti do'stlar. 14-chi savolda. Xo'sh. On to'rtinchi savolga ko'ra. Xo'sh, 1601 sonining tub ekanligini aniqlash uchun uni ketma-ket 2, 3, 5 va hokazo tub sonlarga bo'lib boriladi. Qanday tub songa yetganda bo'lishni to'xtatish mumkin? 1601 dan ildiz chiqaramiz. Taqriban 40 chiqadi. Taqriban 40. Demak 40 gacha bo'lgan tub songa bo'lib borganingiz ma'qul. Ya'ni 2, 3, 5 va hokazo 37 gacha bo'lsak, 32 gacha bo'lgan, ya'ni 40 gacha bo'lgan tub songa bo'linmasa, bu 1601 soni tub ekanligini aniqlashingiz mumkin bo'ladi. Javobi 37. Keyingi savol, 15-chi savol. Binoning 4-chi qavatigacha bo'lgan zinaning uzunligi 2-chi qavatigacha bo'lgan zinaning uzunligidan necha marta uzun? Qavatlar orasidagi zina bir xil deb hisoblansin deyilgan ekan. Demak, 2-chi qavatga chiqish uchun mana bu 1-chi qavat, mana 2-chi qavat, 3-chi qavat va 4-chi qavat aytaylik. Xo'p, 1-chi qavatga chiqish uchun 1-chi qavatga chiqdik. Mana endi 1-chi qavatga chiqdik. 1-dan 2-chiga ketib ko'tarilyapmiz. Hali 2-chi qavatgacha chiqdik hozir. Endi 2-chi qavatdan 3-chi qavatgacha ko'tarildik. 3-chi qavatdan 4-chi qavatgacha ko'tarildik. Xo'p. Zina uzunligi bir xil bo'lsin deyilyapti. X x x x x x bo'lsin. Xo'sh, savol shunday do'stlar. 2-chi qavatgacha nechta x bo'lyapti? 2 ta x. 4-chi qavatgacha
4'te x, 2'te x, 3'te x, 4'te x, 5'te x ve 6'te x. 6'te x eken neçe marta üzerinde gen? Çünkü 6 x 2 x'i bulamam. Cevabı 3 çıkardı. 3 ke teng bular eken 15. testimizin cevabı. Kengisi diye otamız. 1 saat 1 saat 160 minut ve 2 sekund neçe sekundtan ibaret. 1 saatimiz 60 minutdan ibaret. 60 minutga 160 minut qo'shamiz. 220 minut bo'ladi. 220 minutda endi 60 sekundga ko'paytiramiz. Ya'ni har minutimiz 60 sekunddan iborat bo'lganligi uchun bu 132 bo'ladi va 2 ta 0. Ya'ni 13200 bo'lar ekan. 13200 ga 2 ni qo'shib qo'yamiz. 13202. Keyingi savolimiz 17-savol. Bolalar archa bayramida bir xil sovg'a olishdi. Hamma sovg'alar 76 ta mandarin va 57 ta konfet bo'lgan. Bayramda nechta bola qatnashgan va har bir bola nechta mandarin va konfet olgan? Demak 76 va 57 ga bo'linadigan bolalar soni bo'lishi kerak. Demak ekokni topamiz 76 va 57 uchun. Bu 19 ga teng bo'ladi. 76 ni 19 ga bo'lsak 4, 57 ni 19 ga bo'lsak 3. Demak 4 u 3 degan javobga to'g'ri keladi. Bu D javob bo'lar ekan. Keyingi savolimiz 18-savol g'ildirak. 7 minutda 12.5×3 marta aylanadi. U 1 minutda necha marta aylanadi deb so'ragan. Proporsiyaga ko'ra 7x barobar 12/3/5. X teng bu 12 ni 5 ko'paytirib 3 qo'ysak 63/5 bo'lib 7 barobar 9/5. 9/5 degani 1/5×4. A javob variantimizga mos keladi. Xo'sh. Navbatdagi testimiz. Bu testimiz endi bu safar avtomashina bakiga 70 litr benzin solinibdi. 70 litr benzinni Gulistonga borishdan 2/5 qismi ishlatilibdi. Demak, bu bilan qisqaradi 14, 28 litr ketibdi Gulistonga borish uchun. Chimyonga borish uchun esa shu 70 litrni 3/7 qismi ishlatilibdi. Qisqartirsak 10 30 litr bo'ladi. Demak, jami 58 litr ishlatilibdi. Xo'p, bakda necha litr qoldi deyapti? O'zi jami 70 litr edi. 58 litr ketgan bo'lsa, 12 litr qolar ekan. Xo'sh, davom etamiz. Keyingi savol, 20-savolga o'tamiz. 3607 sonini tup ekanligini aniqlash uchun ketma-ket 2, 3, 5 va hokazo tup sonlarga bo'lib boriladi. Qanday tup songa yetganda bo'lishni to'xtatish mumkin? 3607 ni ildizdan chiqaramiz. Taqriban 60 ga yaqin son bo'ladi. 60 dan kattaroq son bo'ladi. Demak, 60 gacha bo'lgan tup songa bo'lish bilan to'xtatsangiz bo'ladi. Ya'ni 2, 3, 5, 60 gacha eng yaqin 59. 59 gacha bo'lsangiz ma'qul bo'ladi. Xo'p, endi bino haqidagi misol 8-inchi qavatgacha. Mana 8-inchi qavatgacha. 1-inchi qavat, 2-inchi qavat, 3-inchi qavat, 4-inchi qavat, 5, 6, 7 va 8-inchi qavat. Demak, 1-inchi qavatga chiqish. 1-inchi qavatga chiqilyapti. Endi 2-inchi qavatdan 3-inchi qavat ko'tarildi. 3-inchi qavatdan 4-inchi qavatga, 4-inchi qavatdan 5-inchi qavatga, 5-inchi qavatdan 6-inchi qavatga, 6-inchi qavatdan 7-inchi, 7-dan 8, 8 ga chiqib qolindi mana. Xo'p, 8-inchi qavatgacha bo'lgan zina uzunligi, mana x, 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 x. Ko'rinishda hammasi teng deb aytilgan, shuning uchun hammasini x deb belgilab olyapman. Jami nechta x bor? 8-inchi qavatgacha. Xo'p, va 2-inchi qavatgacha. 2-inchi qavatgacha 1, 2 ta ekan, 8-inchi qavatgacha endi 2-inchi qavatgacha 2 ta, 2x. 8-inchi qavatgacha 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 ta. 14x ekan. Xo'p, endi 14x ni bo'lamiz 2x ga. Natija 7 bo'lar ekan. 7 ta. Keyingi savolga o'tamiz. 22-savol.
Xo'sh, 22-chi savol. 2 metr kvadrat. Santimetr kvadratda ifodalaydigan, demak, metr kvadratimiz 100, 1 metrimiz 100 santimetrga teng, shuning uchun 100 kvadrati bo'ladi. 20000 santimetr kvadratga teng bo'ladi. 3 desimetr kvadrat, desimetr 10 santimetr bo'lgani uchun 10 kvadrat bo'ladi. 300 santimetr kvadrat. Endi 20000 ga 300 qo'shamiz. 20300 va 4 santimetr kvadrat qo'shib qo'yamiz ekan. 20304. Javobga to'g'ri keladi. 7-savol. Kamayuvchini 16 ta a plus a minus b barobar c bo'lsin. Kamayuvchini 16 ta va ayriluvchini 20 ta ortirilsa, kamayuvchi 16 ta ortirilyapti, ayriluvchi esa 20 ta. Ayirma qanday o'zgaradi? Ya'ni sen nima bo'ladi deb so'ralyapti. Hop, a plus 16 minus b minus 20 barobar c. Xo'p, endi c bo'lmaydi-ku, c-ga teng bo'lmaydi, birorta songa teng bo'ladi, o'sha sonni yozmoqchimiz. A minus b minus 4. Endi a minus b o'zi mana c edi. Demak, 4 ayrilyapti, ya'ni 4 ga kamayar ekan. Keyingi savolga o'tamiz. 7 ni berilgan songa ko'paytirilganda hosil bo'lgan son 36 ko'rinishda bo'lsa, berilgan son quyidagilardan qaysi biriga teng bo'ladi debdik. 18 ni 7 ga ko'paytiraylik. Oxir raqam 18 ekan, 7 ga ko'paytirsak 56, 5 tilda 7 ga 1 7, 5 tilda 12, 120, 26 bo'lar ekan, demak to'g'ri kelmadi. 98 ni 7 ga ko'paytiramiz. 56 5 tilda 9 ga 7 63 5 tilda 68 86 bilan to'g'ri kelmadi. 52 ni olamiz. 52 bilan to'g'ri kelmaydi chunki 52 ni 7 ga ko'paytirsak 4 chiqadi oxir raqami. Bu yerda esa 36 bo'lish kerak ekan. Demak 48 ni 7 ga ko'paytiramiz. 48 ni 7 ga ko'paytirsak 56 5 tilda 7 karra 4 28 5 tilda bilan 3 to'g'ri kelar ekan. Demak D javob ma'qul. Variant 25-chi savol. Agar 4 5 dan 3 son 2 1 2 dan 1 marta oshirilgan bo'lsa, u qancha ko'paygan debdi. Xo'p, 4 3 dan 5 son marta oshirilgani uchun u qancha ko'payganini ko'ramiz hozir. Ayirib tashlaymiz, qancha ko'paygan degani uchun. 4 dan 3 5. Xo'p, endi ikkalasidan ham 4 3 dan 5 ni olib chiqib ketsak 2 1 taqsim 2 dan 1 ayriladi. Yoki biz bunu 4 3 taqsim 5 ni 1 taqsim 2, ya'ni 4 ni 5 ko'paytiramiz 23 taqsim 5 1 ga 2 ni ko'paytirib 3 taqsim 2. Hop. 69 taqsim yoki 6 bo'lsa 9 ham deb atasak bo'ladi 25-chi savolda. 26-chi savolga savol 26 savol. X, Y raqam. X, Y va 8, Y esa ikki xonali sonlar. Agar X, Y ni 6 ga ko'paytirsak 8, Y hosil bo'lsa, X plus Y ni toping. Endi ikki xonali sonni 6 ga ko'paytirsak 8, Y chiqyaptimi? 80lar 80lik seriyada, ya'ni 80 dan 89 gacha 6 ga bo'linadigan o'zi sanoqli son bor. 84 o'zi bitta ekan. Bitta 84 o'zi ekan, demak 84 ni 6 ga bo'lamiz. Bitta 6 2 24 14. Demak 14 ko'paytirga 6 faqat 84 bo'la oladi. X 1 ga teng ekan. Qani bunga ko'ra? Y 4 ga teng ekan. Bunga ko'ra. Y 4 ga teng. 1 plus 4 hisoblagan 5. Keyingi savolimiz 27-chi savol. Piyoda 1 kilometrni 1 kilometrni 2 taqsim 9 soatda, 3 taqsim 4 kilometr esa qancha yo'lda bosib o'tadi degan. Proporsiya qilib ishlaymiz buni ham. X barobar 3 taqsim 4, 2 taqsim 9. Ikkalani qisqartiramiz, buni qisqartiramiz. 3. X teng bo'ladi 1 taqsim 2 ga ko'paytiramiz 6. B javob bo'ladi. Keyingi savolimizga o'tib olamiz. 28-chi savol. Agar kamayuvchi 24 ta, ayriluvchi 36 marta kamaytirsa, 36 ta kamaytirsa, ayrma qanday o'zgaradi? 24 ga bo'lsa 36 ga kamaytirilsa qanday o'zgaradi deyapti. O'zi asl ko'rinishi a minus b barobar c edi. Xo'p, ko'ramiz hozir. A minus 24 minus b plus 36. Ya'ni a minus b plus 12. Mana bu a ayirma bo'lyapti, ya'ni c bo'lyapti.
12 ya ortar ekan. C cevapta. 13 kişi bir-biri bilan salomlashdi. Demak qo'l berib ko'rishlar sonini toping degan. Boyagi formulaga tushadi. 13, 13 minus 1 taqsim 2 formula bo'yicha hisoblasak bo'ladi. 13 ko'patilgan 12 taqsim 2. 78 marta salomlashilar ekan. Xo'sh, navbat balandligi 10 metr bo'lgan simyog'ochga shilliqlik ko'tarilyapti. Demak, 10 metr bo'lgan shilliqlik ko'tarilyapti. Balandligi 10 metr bo'lgan simyog'ochga. Shilliqlik kunduzi 5 metr ko'tarilib, 5 metr ko'tariladi. Va 4 metr pastga tushadi. Ya'ni 5 metr ko'tarildi. Hozir 5 metr ko'tarildi va 4 metr pastga tushdi. Ochilib qotmalardan, ya'ni 1 metr yerdan balandda. Endi ikkinchi kun esa endi ikkinchi kun mana yerda turibdi hozir. Yana 5 metr ko'tariladi va 4 metr pastga tushadi. 2 metr yerdan balandda. 3-chi kun 5 metr ko'tariladi va 4 metr pastga tushadi. 3 metr balandda. 4-chi kun 5 metr ko'tariladi va 4 metr pastga tushadi. 4 metr. Mana yerda turibdi hozir. Ya'ni 5 metr ko'tariladi, 4 metr pastga tushadi. 5 metr va 6-chi kun 5 metrdan yuqoriga ko'tarilsa, 5 metrdan 5 metrgacha ko'tarilsa, stavarning uchiga yetadi, simyog'ochini. Demak, 6 kun ketgan bo'lar ekan. 1 kun, 2 kun, sanoqda ketyapti o'zi 6-chi kunda simyog'och uchiga chiqarib. Xo'p. Agar kasrning mahraji kasrning surati 6 bütün 3'ten 1 marta kamaytırılsa hop surat A taksim B bulsun. Demek kasırın suratı surat marta kamaytırılsa mahrac ise şunca marta artırılsa o kanca kanca uzgaradır. Hop bana kupaytırış kubasıyık 6'ın 3 kupaytıramız 18 1 kubasıyık 19 3 taksim 19 B 2 ko'paytiramiz. 9 taqsim 2. Endi qisqaradigan qisqartirib boramiz. Bunni qisqartirsak 3 bo'ladi. Tepaga chiqadi, pastga tushadi. Demak, AB 57 taqsim 2 bo'lar ekan. 57 taqsim 2. Demak, A taqsim B 57 taqsim 2. Qancha marta kamaydi hozir? Bo'lmayapti, mahraj tushib ketdi. 28 marta kamaydi. Xo'sh, keyingisi kasrlar bütün kısımlarının orta arifmetiğini toping. 65 taksim 6'nın orta arifmetiği 10 bo'ladi. 39 bütün 8'nin bütün kısmı 4 bo'ladi. 5 bo'lmaydi, 4 bo'ladi. 10 ga 4 qo'shib 2'nin bo'lishimizni so'ragan. Keyingi savolimiz 33-chi savol. 2 sonning nisbati 11 va 13 kabi. Ularning eng katta umumiy bo'luvchisi. Demak, 2 nisbat bittasi 11 A deylik, ikkinchisini 13 A deb yozaylik. Ikkalasini E kubi. Demak, 5 ga teng. U holda A 5 ga teng bo'ladi-da. Ikkalasi nisbati shunday bo'lib turgan bo'lsa. A 5 ga teng bo'lsa, bu 55 bo'ladi. Ikkinchisi esa 13 ko'paytirilgan 5, 65 bo'ladi. Xo'p, bizdan nima so'raldi? Bu sonlar yig'indisa, 55 ga 65 qo'shsak, 120 bo'ladi. Keyingi savol oraliq 1dan 3 gacha oraliqda mahraji 3 ga teng bo'lgan barcha qisqarmaydigan kasrlar yig'indisini toping deyapti. Demak, 1dan to 3 gacha mahraji 3 ga teng bo'lgan, ya'ni 3 taqsim 3, bunisi esa 9 taqsim 3. Yozamiz shuning orasiga 4 taqsim 3, 5 taqsim 3, 6 taqsim 3, 7 taqsim 3 va 8 taqsim 3. Qisqarmaydigan 4 taqsim 3, 5 taqsim 3, 7 taqsim 3 va 8 taqsim 3 lar qisqarmaydi. 6 taqsim 3 qisqaradi. 4 ga 5 qo'shsak 9, 9 ga 15 qo'shsak 24. 24 taqsim 3 umum mahraj berib qisqartiryapmiz. 8 degan javobga ega bo'lyapmiz. Yilning qaysidir oyida 3ta shanba kuni oyning juz kunlariga to'g'ri kelgan. Shu oyning 25-kuni haftaning qaysi kuniga mos
Keladi. Hop, yaxshi. Demek bu yerde ketma-ket juft kunlar deb nazarda tutilmayapti. Buni iloji yo'q, chunki haftalar toq donadan toq sondan iborat, ya'ni 7 kundan iborat. Yilning qaysidir oyida 3 ta shanba kuni oyning, demek juft kunlarga to'g'ri kelyapti. Birinchi 2 bo'lsin, aytaylik, juft bo'lganligi uchun dastlabki juft olyapmiz. Keyingisi 9 bo'ladi. Keyingisi 16 bo'ladi. Keyingisi 23 bo'ladi. Keyingisi 30 bo'ladi. Juft 3 ta juftga mos kelyapti shanba. Qolgani 9 bilan 23 esa toq hisoblanadi. Xo'p, endi haftaning 25-chi kuni qaysi kuniga mos keladi deyapti? 30-chi kuni shanba bo'lsa yoki 23-chi kuni shanba bo'lsa 23 ga yana 24 yakshanba bo'ladi, 25 dushanba bo'lar ekan. Dushanba degan javob esa javobga to'g'ri keladi. Keyingi savol. 36-chi savol. A 32 A va 92 shartni qanoatlantiruvchi ikki xonali son. A sonning birinchi raqami o'chirilganda 31 marta kamayadi. Hop, o'chirilgan raqam nechiga teng? Yaxshi. Demak, o'zi ikki xonali sonni x, y bo'lsa agar, buni biz 10x plus y ko'rinishida yozsak bo'ladi. 10 ko'patilgan x. Birinchi son o'chirilsa, ya'ni x ketsa, 31 marta kamayadi deyapti. Ya'ni 31 ko'paytirilgan y ga teng bo'lar ekan. Xo'p, hisoblaymiz. 10x barobar 31 y plus y bu tarafga minus y bo'lib o'tadi. 10x barobar 30 y. 10 ga bo'lib yuborsak, x teng 3 y. X raqam bo'lganligi uchun x o'rniga keling 1 beraylik. Y u holda, yo, naоборот. Y to'g'riga 1 beraylik, x 3 ga teng bo'ladi. Y ga 2 beraylik, x 6 ga teng bo'ladi. Y ga 3 beraylik, x 9 ga teng bo'ladi. Y ga 4 bera olmaymiz, x 12 bo'lib ketadi. X esa bu yerda raqam. Demak, mana bu ikkalasidan ma'lumki, birinchi son bu 31 ekan. Mana bu ikkalasidan ma'lumki, bu son 62 ekan. Bu ikkalasidan ma'lumki, bu 93 ekan. Xo'p. Birinchisini haqiqatdan 31 birinchi raqamini o'chirsangiz 31 marta kamayadi. 62 ni ham 6 ni o'chirsangiz 62 bo'lsiz 31. Bu ham xuddi shu tartibda bo'lar ekan. Bulardan qaysi birini olamiz? 32 va 60 92 orasiga sig'adigani mana bu. Demak, bu o'chirilgan raqam necha? 3 ekan. Aa, uzr, uzr, uzr. 3 emas. 62 ekan. Chunki 32 bilan 92 ning orasida 62 bo'ladi-da. 31 kirmaydi-ku. Demak, 6 o'chirilgan ekan. Xo'sh, navbatdagi savolimiz. İkkita toq sonning yig'indisi 5 ga bo'linadi. Bu sonlar kublarning yig'indisi qanday raqam bilan tugaydi? İkkita toq sonning yig'indisi 5 ga bo'linadi. Xo'p. Bu sonning keling ikkita toq son tanlaylik, yig'indisi 5 ga bo'linadigan qilib. 5 ga bo'linadigan tartibda, masalan, 9 bilan 1. 9 ham 90, 1 ham 90 va ularning yig'indisi 10 bo'ladi, 5 ga bo'linishi aniq. Bu sonlar kublarining yig'indisi qanday raqam bilan tugaydi? 9 uchinchisi va 1 uchinchisi qanday raqam bilan tugaydi debdi. 9 uchinchisi 729 plus 1, ya'ni 730. Demak, bu ham necha bilan tugar ekan? 0 bilan tugar ekan. Ana shunday gaplar. Xo'p, 39 ni bo'lganda qoldiq 9 chiqaring, barcha natural sonlar yig'indisini toping deyapti. 39 ni bo'lganda qoldiq nechi chiqish kerak? 9 chiqish kerak. Endi 9 ga olib tashlaylik, 30 bo'ladi. Demak, 30 ni 9 dan katta bo'lgan bo'luvchilari bo'ladi. Ya'ni 10, 15 va 30. Mana shu 3 ta sonni 39 ga bo'lsak, qoldig'i shu aytilgan gap bo'yicha bo'ladi, shartga mos keladi. Ya'ni 55 ga teng bo'lar ekan. 2 sutka necha sekunddan iborat? 2 sutka 24 soatni 2 ga ko'paytirganimiz, ya'ni 48 soat bo'ladi. 48 soatdan minutga o'tib olamiz, minutdan sekundga o'tib olamiz. Ya'ni 48 ni 3600 ga ko'paytirishga to'g'ri kelar ekan. Xo'p, 48 36 ga ko'paytiramiz. 8 dan 4 da 24, 28, 144. 8 2 1 dilda 7 1. 1 7 2 8 mana bu to'g'ri kelyapti menimcha. Keyingi
Savolimiz 40-chi savol. Kommersant Ata kostyumini 1 so'mdan sotib oldi. Demak, Kommersant Ata kostyumini 1 so'mdan sotib oldi. Xo'p, shuncha xarajat qildi, demak. Va ularning har birini bir xil bahoda sotdi. Xo'p, ya'ni S so'mdan sotsin deylik. Uzilsamas keyin D so'mdan sotsin. Xo'p. Natijada u S so'm foyda qildi. A ko'paytirilgan hammasini sotibdi. A donani D so'mdan sotibdi. Natijada bu sotgan pullarini va xarajat qilgan pullarini olib tashlasak, S foyda kelib chiqadi. Shu yerdan D ni topishimiz kerak. Kommersant qasim necha pulni sotgan? D so'mdan sotganini shu yerdan topmoqchimiz. Plus A bu tarafga, minus A bu tarafga, plus A bu o'tadi. Bo'luv A bu tarafga ko'paytiruv A bu tarafga bo'luv o'tadi. Natijada mana shu ko'rinishga ega bo'lamiz. S plus A B taqsim A. A javob bo'lyapti. Endi A agar A, B, S va D sonlarning nisbati kabi bo'lsa degan, xo'p, uni qiymatini hisoblaydi. Demak, A deylik 2x bo'lsin. B deylik 3x bo'lsin. 3. S 4x bo'lsin. Nasa 4. D esa 5x bo'lsin. 5x. O'rniga qo'yamiz. A o'rniga 2x qo'yamiz. B o'rniga 3x qo'yamiz. S o'rniga 4x, D o'rniga 5x. Tepa 5x, past 9x. Natijada 5 taqsim 9. S javob mos kelar ekan. Keyingi savolimiz, keyingi savol 42. Agar A natural son bo'lsa, quyidagi ifodalardan qaysi biri qiymati har doim butun son bo'ladi, deyapti. Mana S o'ringa bir e'tibor qaratishingiz so'rardim do'stlar. Bu A A minus 1, A plus 1 taqsim 6 bo'lyapti, ya'ni A minus 1 ko'paytirilgan A ko'paytirilgan A plus 1 taqsim 6. Bu ketma-ket kelgan sonlar. A dan bitta kam, A dan bitta ko'p. Ko'rasiz, ketma-ket kelgan sonlar. Ketma-ket kelgan sonlarning eng kichigi natural sonlarni nuqtai nazardan gapiryapman albatta. Bu 1, 2, 3 eng kichigi. Bu 6 ga eng kichigi aniq 6 ga bo'linishi, shuning uchun S javobni belgilab qo'yamiz. Xo'p. Keyingisi 43-chi savolimiz. Xaritada masshtab haqida mavzumiz, tushuntirilgan mavzumiz bor YouTube kanalimizda. Masshtab Afraganus deb bossangiz kelib chiqadi. O'sha videoni ko'rib, ushbu 43-chi misollarni bemalol ishlab chiqishingiz mumkin bo'ladi, do'stlar. Xo'p, demak, davom etamiz. 43. Xaritada 2 shahar orasidagi masshtab 4,5 sm. 4,5 sm. Mana bu yerda esa xaritadagi masshtab 1 ga nechtan olib bor ekan? 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta 6 tadan olib ekan. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tadan olib. Xo'p, shahar orasidagi masofani toping. 5 ta 5 ta 0 o'chiramiz. 5 ta 0 o'chirsak, demak 1 sm-ga 20 km to'g'ri kelar ekan. 1 sm-ga 20 km. A bu yerda esa 4,5 sm. 4,5 sm bo'lsa, 4,5 ni 20 km ko'paytiraman. 9 90 km bo'ladi. İki shahar orasidagi masofa 4,5 sm-lik xaritada, demak 90 km bo'lar ekan. Xo'p, davom etamiz. Keyingi savol 44. Xaritada uzunligi 3.6 sm bo'lgan kesmadagi 72 km masofa joylashgan, ya'ni 3.6 sm'ga 72 km joylashtirildi. Xo'p, xaritada ikki shahar orasidagi masofa 12.6 bo'lsa, bu orasidagi masofa qancha bo'ladi? Proporsiyalarini topamiz buni ham. 72x barobar 3.6 12.6. 72 ko'paytirib bu tarafga bo'lib o'tadi. 3.6 12.6 taqsim 72. Bu bilan buni qisqartamiz, 2 qoladi. Va 20 qoladi, mayli. 20 qoladi. Bu qisqartirsak 63. Ha, savolni to'g'ri tushundikmi? Savolni to'g'ri tushunibmiz, do'stlar. Bu yerda sal savol yanglishmovchilik bo'ldi. 16, mana buni santimetrni kilometrda o'qirdim. Agar xaritada ikki shahar orasidagi masofa 12.6 sm bo'lsa, 3.6 sm 72 km bo'libdi. Hop, 12.6 sm
x kilometre bo'lish kerak. Shunda proporsiya bo'ladi. 72 ko'paytirgan 12.6 3.6 ko'paytirgan x. Hop, 72 ni bo'lamiz 3.6 ga. Barobar x. Nega barobar o'rtasidek bo'ladi? Bunday ketadi. 2 bo'ladi. 2 ni ko'paytiramiz 126 ga. X teng bo'ladi 252. Javob variantimizga mos kelar ekan. Endi keyingi savol 45-savolga o'tamiz. Xo'p, fermer dehqon 4 va 5 sonlarga proporsional yerga bug'doy va paxta ekdi. Ya'ni o'shaqa yer bor mana. Mana bu 4x, bu 5x. Mana bu bug'doy yeri, bu paxtaning yeri. Agar 15 gektar, mana gektar degani. Gektar. Yerga paxta ekilgan bo'lsa, paxta mana ekilgan maydon 15 gektar ekan. Ya'ni 5x teng 15 gektarga. X teng bo'ladi 3 gektarga. Nechi gektar yerga bug'doy ekilgan? X 3 gektar bo'lsa, 12 gektarga-da. Keyingi savol, 46-savol. 1 litr dengiz suvida o'rtacha 1 litr dengiz suvida o'rtacha 0.00001 mg oltin bor. 1 kilometr kub. Oho. Dengiz suvida qancha kilogram oltin bor? Dastavval mana buni do'stlar, litr degani o'zi bu 1 litr degani 1 desimetr kub degani. Desimetr degani endi metrga o'tkazib olishimiz kerak bo'ladi. Desimetr xo'p, mana litrga o'tkaz, mana buni yaxshi litrga o'tkazamiz, mana turarsa litr bo'lib 1 kilometr kub. Demak, 1 kilometr bu 100 ming metr. 1000 metr bu 1000 metr bu 10 ko'paytiramiz desimetr. Chunki 1 desimetr 10 santimetrga to'g'ri kelgandan keyin 1 metr 10 desimetr bo'ladi. Ya'ni 1 2 3 4 ta. 10 üstü 4 desimetr bo'ladi. Endi mana shuni 3-chi darajasi, 1 litr hop, kilometr kubi, 1 kilometr kubi 10 ning 4-sini 3-chi darajasi bo'ladi. Desimetr kubga o'g'irib olyapmiz. Ya'ni bu 10 ning 12-chi darajasi bo'ladi desimetr kub. 1 litrni 0, mana buni ham asosiy bo'ladi. 1 2 3 4 5 10 ning minus 5-chi darajasi. Bu yerda esa 10 ning 12-chi darajasi. Bu milligram bu hali. X. Endi proporsiya qilamiz. X teng bo'ladi 10 ni 12-si 10 ni minus 5-si milligram. X barobar 10 ni 7-si milligram. Milli degani 10 üstü minus 3 degani gram. 10 üstü 4 gram. Bu degani 10 ni 13-si mana 3 kiloga yuradi, ya'ni 10 kilogram. 10 kilogram bo'lar ekan. D javob. Keyingi savol 47-savol. Keyvoldik 47-savol. İki shahar orasidagi masofa 200 km. Masshtab. Demak, 5 ta nol o'chiramiz. 1 2 3 4 5. 1 kilometrda 1 santimetrda 20 km. 1 santimetrda. Bu nech santimetr bo'ladi deb so'ralgan. Millimetr bo'ladi so'ralgan ekan. Santimetr topaylik, millimetr topamiz. 20 teng 200. X teng bo'ladi 10 ga. 10 santimetr, ya'ni millimetr bo'lsak 100 millimetr bo'ladi. A javob. Keyingi 48-savolimizga to'xtalib o'tamiz. Tiko avtomashinasidan 100 km yo'lni o'tish uchun 5.8 litr yonilg'i sarflanadi. 8.7 yonilg'i bu bilan bu avtomashina necha kilometr yo'l bo'lsa, ya'ni 5.8 litrni 100 kilometrga ishlatsa 8.7 litr bilan qancha kilometr borsa bo'ladi? 5.8 x ko'paytiramiz. 8.7 ni 100 ga.
x beraber 8 7 0 tasın 5 bütün 8. Şimdi bunu bol vara diyeceğim bolsek. Tepani ham pastani ham 100 ga ko'paytirsak, demek 8700 demek 8 ga bo'lishimizga to'g'ri kelar ekan. Shu bo'lganda chiqqan javobni belgilab qo'yasiz. Bu ishni sizga qoldiramiz. 49-savol. Bir kombaynchi bug'doy zorni 2.9 qismdagi bug'doyni, ikkinchisi esa 2.3 qismdagi bug'doyni o'rib oldi. Bug'doy zor qancha qismi o'rilmay qoldi? Demak, 2.9 qismini, ikkinchisi esa 2.3 qismini o'rib oldi. Umumiy 9 bo'lsa, buni 3 tadan, buni 1 tadan. 2 plus 6, ya'ni 8.9 qismi o'rib olindi. Birdan ayirib tashlasak 8.9 ni 8.9 1.9 qismi o'rinmasdan qolib ketgan. Ketma-ket kelgan 7 ga bo'linuvchi x sonning kvadratining ayirmasi. Aha. Ketma-ket kelgan degani bittasi x bo'lsa, ikkinchisi x plus 7 deganida. Kvadratlarning ayirmasi 931. Ketma-ket kelgan, ya'ni 7, 14 ketma-ket kelgan 7 ga bo'linadigan sonda mana. Shular kvadratlar ayirmasi. X plus 7'nin kvadratıdan ayırsak x kvadratını 931 ga teng ekan. X kvadrat 14x plus 49 qisqa o'rta sho'rmasi yordamida ochib olyapman. Baribir x baribir 991 bo'ladi. 931 14x plus 49 baribir 931. Endi 49 ni ayiramiz 931 dan va 14 ga bo'lamiz. 14x baribir 931 minus 49. 14 ga bo'lamiz. Qani 931 ayrilgan 49 dan necha chiqar ekan? 2, demak, bunda 8, 8 882 ni 14 ga bo'lamiz. Ichida 6 ta bo'lsa 84 bo'ladi. 4 2 3 63 bo'lar ekan, demak. Shu sonlardan kattasini toping degan 63 emas, kattasi. Bittasi 60 bo'lsa, mana 60 bo'lsa bu 70 bo'ladi. 70 kattasini toping. Kattasini topdik. Keyingi savol 51-savol kelyaptik. 51-savol. Shaxmat turnirida ishtirok etayotganlar har biri qolgan o'yinchilar bilan 2 partiyadan shaxmat o'ynadi. Agar turnirda hammasi bo'lib 462 partiya o'ynalgan bo'lsa, turnir ishtirokchilari nechta bo'lgan? Demak, har biri 2 martadan o'ynagan ekan. 2 ga bo'lib olaylik. 462 ni 2 ga bo'lib olamiz. 2 3 1 231 ekan. Demak, boyagi formula bo'yicha ishlaymiz. n -1 taqsim 2 barobar 231. N kvadrat minus n barobar, ya'ni 462 bo'lar ekan. Endi hisoblaymiz. N kvadrat minus n minus 462 teng 0. Xo'sh, n o'rniga qaysi sonlarni ko'paytmasi mana shu ni beradi. Xo'p, 462. 21 ko'paytirilgan 22 mikin? Minus 21, 22. Bu yerda hisoblasak minus 21 bilan 22 bo'ladi. 21 22 ko'paytirsak 42, chinaram shunday bo'lar ekan. 22 tasi C javob bo'ladi. Keyingi savol 52-savol. Sayohatchilar guruhidagi erkaklarning ayollariga ayollar soniga nisbati 3:4 kabi. Quyidagi keltirilganlardan qaysi biri guruhdagi sayohatchilar soniga teng bo'la olmaydi? Demak, ayollar erkaklarning ayollar soniga nisbat erkaklar 3x mana birinchisi erkaklar soni ekan, ayollar esa 4x mana bu ayollar soni. Demak, bu yerda g odamlar soni 3x plus 4x, ya'ni 7x bo'ladi. 7 ga bo'linish shart. 7 ga bo'linadi, 7 ga bo'linadi, 7 ga bo'linadi, 7 ga bo'linadi, 7 ga bo'linmaydi. Bu xato. Demak, mana 23 bo'la olmas ekan. Keyingisi 53-savol. 1, 2, 3 raqamlari yordamida yozilgan turli raqamlar barcha uchxonali sonlar yig'indisini toping degan. 1, 2, 3, 1, 3, 2. 2, 3, 1, 2, 1, 3. 3, 1, 2, 3, 2, 1. Xo'p, barcha uchxonali sonlar yig'indisini toping. Hammasini qo'shib chiqamiz. 3 ga 2 ni qo'shamiz, 1 ni qo'shamiz, 3 ga qo'shamiz. Xullas 6 12 bir dilda bu ham 6 chiqadi. 12 chiqadi. Bir dilda 13, yana bir dilda. Buni ham 12, 11 javobimiz mana shu bo'lar ekan.
Keyingi savolga o'tamiz. Agar A va B ixtiyoriy natural sonlar bo'lsa, u holda mana bu ifoda quyidagi sonlardan qaysi biriga qoldiqsiz bo'linadi debdi. Xo'sh, xolos bo'linadi. 2 ni qarshisini tashqariga chiqarib yuborsak, A plus 4B bo'ladi-da. 2 ga bo'lishi aniq-ku buni. 2 ga aniq bo'linadi. 2 ko'paygandan keyin detal 1/5 masshtab bo'yicha, 1/5 masshtab bo'yicha 2.1 sm. Şu detal 1/3 masshtab bo'yicha necha santimetr? Hisoblaymiz. 1/5 x 2.1 1/3. Mana bu ketadi 0.7. 5 ko'paytiruv bo'lib 1/5 ko'paytiruv bo'lib o'tadi. 0.7 ni 5 ko'paytamiz, 3 yarim. Keyingi savol, bu 56-chi savol. Hech bir uchtasi bitta uchta yotmaydigan 20 ta nuqta berilgan. 20 - 1/2. Qancha foydalandik boshda? 10 19 + 90. Shuncha shartni oxirigacha ham o'qib o'tirmadik. 16-chi savol. Matematikadan yozma ish yozgan o'quvchilarning 1/8 qismi a'lo. Demak, 5 ga yozganlar qaysi ekan? Qancha ekan 1/8 qismi? Xo'p, 1/4 qismi yaxshi, ya'ni 4 ni biz yaxshi deymiz-da. Xo'sh, 1/2 qismi qoniqarli, 3 ga bo'ladiganlar, demak, 1/2 qismi va qolgan 4tasi 2 ga olgan. Ya'ni nechta o'quvchi yozma ish yozgan? 4 ta mana. Demak, jami o'quvchilar soni deylik x ta bo'lsin. Jami bu x 8, bu ham x 4, bu ham x 2 bo'lsin, ya'ni x 8 plus x 4 2chilar, 3chilar va plus 4 hammasi yig'indisi x ga teng bo'lishi kerak. Umum vaqt 24 bo'ladi. 3da 6 8 24 24. Bu hisoblaymiz. 3x 6x 8x 96 barobar 24x. Mana bilan yig'indisi 9 17. 17x. Demak 96 barobar 24 dan 17 ni olsak 7x bo'ladi. Nechta o'quvchi x barobar 1/2 1/3 deb yozib ketibman. Aytdim, xaritadan qayerda xato bo'lyapti deb. Demak, 24 bo'lsa 12 bo'ladi mana bu. 12x bo'lsa 18 20x, 20x dan bu narsa 4x qolar ekan. 4x, demak 94 ni 96 ni 4 ga bo'lsak 24 ta o'quvchi bor ekan. 4 va 64 sonlarning o'rta arifmetigi qo'shib 2 ga bo'lganimizga teng. 68 34 bo'ladi. O'rta geometriya necha marta katta? Ko'paytirib ildizdan chiqarsak, o'rta geometriya keladi. 2 8 16 bo'lar ekan. 34 16 ga bo'lamiz. 34 16 ga bo'lsak 17 8. Javobga to'g'ri kelyapti. Keyingi savol. 59-chi savol. Son o'qida 4dan 2 sondan masofasi 17 dan oshmaydigan songacha bo'lgan oraqda nechta butun son bor? Aha. Demak, 4dan 2 dan oshmaydigan masofasi 12 dan 17 dan oshmaydigan, demak, 17 dan oshmaydigan bo'lsa, bu taraf o'ng tarafi bo'lish uchun 4dan 2 ga 17 ni qo'shamiz. Bu 21 va 2 bo'ladi va 4dan 2 dan 17 ni ayiramiz. Shunda chap tarafga yurgan bo'lamiz. Bu minus 12.8 dan bo'ladi. 12.8. Endi mana bu oraliqda minus 12 ta 12 ta bor. Chunki minus 12 dan 0 gacha 12 ta da va 0 turibdi bitta. Hamda 1 dan to 21 gacha, ya'ni 21 ta. 12 21 1 34 ta. Keyingi savol 60-chi savol. Xo'sh, y minutda x millimetr yomg'ir yog'adi. 2,5 soatda. Endi 2,5 soat degani minutga o'g'irib olsak, 2,5 soat degani bu
2 yarımı 60'ga ko'paytirdi, ya'ni 150 minut bo'lar ekan. Demak, 150 minutda necha millimetr yog'adi degani. Proporsiya qilib shu yerdan z ni topamiz. Z barobar 150 x taqsim y bo'lar ekan. 150 x taqsim y. C javobga to'g'ri keladi. Va oxirgi savolimiz 61-savol. 61-savol. İkita 4 xonali sonning ayirmasi eng kam bilan nechiga teng bo'ladi? Eng kattasidan eng kichigini ayirganimizga teng bo'ladi shunda. -8999. Eng kattasi, eng kichigidan eng kattasini ayirganimizga teng bo'ladi. A javobga to'g'ri kelar ekan. Shu bilan ushbu mavzu ostida berilgan testlarimiz tahlili o'z nihoyasiga yetdi. O'zingiz ehtiyot qiling.